Hamma salom, sizler bilan adım Saidov. Bugungi videoda biz sizler bilan Python'da so'rlashtirilini o'rnatishni o'rganamiz va undan keyin esa biz o'zimiz uchun PyCharm IDEsini o'rnatamiz. Xo'p, PyCharm IDEsi nima? PyCharm IDEsi misol uchun aytaylik redaktor desadigan bo'ladi. Unda biz har xil dasturlarni ishga tushiramiz. Qanaqadir kattakon proyektlarda ishlashingiz mumkin yoki bo'lmasam Python'ga tegishli bo'lgan kutubxonalarni ishlatishingiz bo'ladi, ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana shu redaktorimiz bizga yordam beradi. Redaktorimiz yoki bo'lmasam IDEmiz. Xo'p, hozir undan oldin biz siz bilan Python dasturlashtirilini o'rnatib olamiz. Undan so'ng esa biz PyCharm IDEmizni bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, uning uchun biz birinchi o'rinda python.org deb yozamiz. Ya'ni python.org bu Python'ning rasmiy sayti hisoblanadi. Mana shu rasmiy saytidan biz Python'ni o'rnatib olamiz. Xo'p, o'rnatib olganimizdan keyin mana ko'rib turganingizdek, download bo'limiga kirgan Python'imiz bizda mana aytilyaptiki download for Windows, ya'ni Windows uchun yuklash. Agar sizda Windows bo'lmasa, aytaylik siz Mac ishlatsangiz, Mac OS uchun mana alohida Python anaqa bo'limi bor. Ubuntu, agar Linuxda bo'lsangiz, Linux uchun ham o'zini Python bor. Linuxda ko'proq Python 2 versiyasi bilan keladi. Lekin siz agar Python 3-chi versiyada ishlasangiz, siz Python 3-chi versiyasini o'rnatganingiz ma'qulroq bo'ladi. Va mana ko'rib turganingizdek, bu yerda eng so'nggi versiyasi turibdi Python'ni Windows uchun. Biz shuni yuklab olamiz. Mana yuklanish boshlandi. Hop, hozir buni yuklab olganimizdan so'ng biz o'rnatamiz. Undan keyin esa biz PyCharm IDEsini o'rnatamiz. Hop, bu yerda Python ofitsial rasmiy saytida biz dokumentatsiyasini ham ko'rishimiz mumkin. Mana documentationni ko'rgan paytingiz, mana Python docs degan nima deydi, bo'lim bor. O'sha yerda yuklab olib, Python'ni asl rasmiy saytidagi mana dokumentatsiyani o'qib, Python haqida o'rganishingiz ham mumkin bo'ladi. Agar dokumentatsiyada sal qiyinroq yozilgan bo'lsa, siz V3 School'da yoki bo'lmasam Geek for Geeks platformalarda, saytlarda o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana bizda Python yuklanib oldi. Endi biz Python'ni o'rnatamiz. Mana kiryapman, ochayapman. Va bu yerda mana ko'rib turganingizdek 3.10 Python'ni o'rnatish okoshkasi chiqdi, ya'ni oynachasi. Bu yerda mana shu narsaga ptichka bosib qo'yishimiz kerak. Nima uchun desangiz, Python'ni PS'ga, ya'ni Python'ga bog'lanish osonroq, ya'ni u bilan muloqot qilish desak ham bo'ladi, u bilan osonroq bo'ladi. Mana shu ptichkani bosib, biz install now'ni bosamiz, ya'ni hozir o'rnatish. Bosgan Python'imiz dan bosamiz, mana o'rnatilish boshlandi. Xo'p. Ungacha sal kutib turamiz. Xo'p. Birozdan so'ng esa mana Python o'rnatildi deb yozuv chiqadi. Setup was successful deb. Keyin biz yopib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Hozir. Ungacha kelinglar, biz bu yerda mana setup was successful, mana close qilamiz, yopamiz. Xo'p, Python o'rnatildi. Tekshirmoqchi bo'lsangiz, siz winrarni bosib Windows belgichasi bor. O'sha Windows belgichasi bilan R ni bossangiz, sizda shunaqa oynacha paydo bo'ladi. Mana shu yerda CMD ni yozsangiz, CMD mana terminalga misol uchun Python ni tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Python deb yozsak, ko'rganingizdek, mana tekshirish uchun, ya'ni haqiqatdan ham Python'ning eng so'nggi versiyasi o'rnatilgan, 3.10. Mana shunday qilib biz tekshirib olsaylik bo'ladi. Va shu paytda o'zida Python'ni bir ishlatib ko'rsangiz ham bo'ladi. Misol uchun, mana print dili deb, xo'p, shuni ichida biz aytaylik hello world deb yozib ko'rmoqchimiz. Hello world. Enterni kiritaman, mana ko'rib turganingizdek, mana Python ishga tushdi. Albatta, siz bu yerda hozirchalik aytaylik Python'ni eng fundamental bo'lgan
mana shu stringlarni, data type'larni ishlatib ko'rishingiz mumkin, lekin agar library'larni ishlatmoqchi bo'lsangiz, kutubxonalarni ishlatmoqchi bo'lsangiz, sizga albatta qanaqadir IDE yoki redaktor kerak bo'ladi. Shuning uchun biz hozir siz bilan PyCharm IDE'sini o'rnatamiz. Xo'p, PyCharm IDE'sini o'rnatish uchun biz JetBrains rasmiy saytiga kiramiz. JetBrains rasmiy saytida har xil aytaylik IDE'lar bor. Ya'ni nafaqat Python uchun, balki C++ uchun, yana Ruby uchun, Golang uchun, keyin mana misol uchun frontend bo'yicha ketayotgan bo'lsangiz, mana JavaScript uchun WebStorm bor. Va mana Kotlin uchun PHP Storm bor va yana Java uchun ham alohida o'zini aytaylik IDE'lari bor va siz o'sha yerda JetBrains produktlaridan foydalanishingiz mumkin. Ularning hammasi interfeyslari bir xil bo'ladi va bemalol o'rganib foydalanib ketishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ko'pchilik bor Microsoft produktidan foydalanishadi, ya'ni VS Code yoki Visual Studio Code o'shandan foydalanishadi. Xohlasangiz siz JetBrains produktidan foydalanib ko'rishingiz mumkin. Menga juda ham yoqadi. Xo'p, ana endi biz kelinglar Python va Django, ya'ni Django bu Python'ning frameworki, Python frameworki, ya'ni u backend development uchun ko'proq ishlatiladi, ya'ni backend development uchun yaratilgan o'zi. Xo'p, ana endi biz siz bilan hozir PyCharm'ni download qilib olishimiz kerak. PyCharm'ni download qilib olishimiz kerak. Mana PyCharm'ga kiryapmiz. Kirganimizdan so'ng ko'rib turganingizdek aytayapti: "The PyCharm IDE for professional developers." Bu yerda aytayapti professional developers uchun deyapti. Lekin shu narsani bilingki, professional developers bu pulli. Bizada lekin professional developersga e'tibor bersangiz, bu yerda aytilyapti for both scientific, ya'ni aytaylik ilmiy ishlar uchun yoki bo'lmasa veb sohasi uchun, ya'ni veb-saytlar yaratish bo'yicha. Mana bu yerda aytayapti, HTML ham ishlatsangiz bo'ladi, JS ham ishlatsangiz bo'ladi va SQL ham supported, ya'ni SQL ham poddashka qilingan deyapti. Bu yerda community versiyasida bu ticket mana ko'rib turganingizdek free deyapti, open source bu. Lekin bu faqatgina chistli Python uchun, ya'ni pure Python deyilyapti, ya'ni chistli Python uchun. Shuning uchun biz ticketni yuklaymiz. Agar professionalga siz sotib olaman desangiz, download qilishingiz mumkin. Agar siz qanaqadir student paklaringiz bo'lsa, ya'ni qanaqadir universitetda ishlabsiz, studentski emaillaringiz bo'lsa, siz foydalanib, tekinga foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Agar hech yerda o'qimasangiz va pul sarflagingiz kelmasa, community versiyasini o'rnatib turishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda siz bemalol aytaylik, eng kerakli bo'lgan bizni o'qitishimiz anaqasida lagerimizda kerakli bo'ladigan aytaylik library'larni bemalol anaqa ishlatsak bo'ladi. Xo'p, hozir biz bu yerda download qilyapmiz. Download qilishni boshladik. Mana ko'rib turganingizdek 359 MB ekan. Xo'p, 359 MB hozir mana shu narsani o'rnatib olganimizdan so'ng biz PyCharm'ni o'rnatib olamiz va bo'ldi, keyinchalik biz o'zimiz o'z ishlarimizni boshlashimiz mumkin. Albatta sizga PyCharm'ni ichida aytaylik eng kerakli nima deydi, komandalarni, yaxshi-yaxshi narsalarni o'rgatib o'taman. Qanday qilib misol uchun aytaylik pluginlar o'rnatish, PyCharm'ni qulayliklarini ko'rsatib o'taman. Menimcha sizga bu albatta foyda keltiradi, ya'ni foydali bo'ladi. Hozircha endi biz kutib turamiz PyCharm community'ni yuklanishini. Keyinchalik esa biz siz bilan PyCharm'ni yaxshilab o'rganib chiqamiz. Xo'p. Umuman olganda Python dasturlash tili aytaylik hozir aynan Sony intellektda juda ham yaxshi rivojlanyapti. Backend sohasi bo'yicha ham, ya'ni web sohasida ham ancha yaxshi rivojlanyapti, lekin baribir O'zbekistonda va boshqa joylarda web sohasi bo'yicha JavaScript to'g'ri yaxshigina nima deydi, so'ralyapti, lekin Python ham qolib ketgani yo'q. Xo'p, mana PyCharm yuklandi. Hozir PyCharm'ni o'rnatamiz. Так, PyCharm'ni ochdim. Qani hozir ochilsa, mana ko'rib turganingizdek ochildi. Da. Okay.
Ana endi hozir bir oynacha ochilish kerak. Mana ko'rib turganingizdek aytayapti, "Welcome to PyCharm community." Biz next ni bosamiz. Qayerda saqlanish haqida yozilyapti. Siz xohlasangiz brauzerni bosib, papkani o'zingiz ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Men esa shu joyda saqlanaversin deyapman. Bu yerda space required, ya'ni 1 GB joy ketiladi. Bizda esa shuncha bo'sh GB joy bor. Xo'p, next ni bosamiz. Keyin bu yerda misol uchun create associations aytaylik desktopda, ya'ni kompyuter kirgan paytingiz oynani ustida PyCharm tursinmi deyapti. Xo'p, mayli tursin. Qolganlari shart emas. Next ni bosamiz. Xo'p, JetBrains va installation boshlandi. Installation boshlangandan so'ng, biz bemalol tugagandan so'ng, biz bemalol PyCharmni ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, installation hozir tugagandan so'ng, biz siz bilan bemalol Pythonda har xil dasturlar yozib, pluginlarni ishlatib ko'rib, maza qilishimiz mumkin, chunki onlayn kompilyatorda bir xil paytlari odam ezilib ketadi, bir xil narsalarni yozib, misol uchun o'zgaruvchi bo'ladimi yoki bo'lmasam, boshqa narsalar bo'ladimi, odam to'g'risi bir xil paytlari da yozib ezilib ketadi. Shuning uchun bunaqa aytaylik ideyalarimiz, redaktorlarimiz bir xil paytlari juda ham katta yordam beradi. Da. Tak, hozir o'rnatilib bo'lgandan so'ng. Xo'p. O'rnatilib bo'ldi, menimcha. Tak, hozir yana birozgina kutamiz. Tak, run PyCharm degani hozir ishga tushirish, ya'ni hozir ishga tushiramiz. Psichkani bosganim va hozir tushirish. Xo'p, I can feel, men qabul qilaman hamma narsani. Xo'p, continue. Keyin aytayapti, sizga biror nima jo'natib beraylikmi JetBrainsdan? Men xohlamayman jo'natishni, shuning uchun don't send qilyapman. Xo'p, ana endi biz new project yaratamiz. New project yaratamiz, ya'ni yangi proyekt yaratib, biz bemalol anaq qilishimiz mumkin, ishga tushirishimiz mumkin. Bu yerda Learn PyCharm pluginslar bor deyapti. Siz PyCharm qanday ishlatishni o'rganishingiz mumkin bu yerga kirib, xohlasangiz. Hozir biz siz bilan o'sha narsalarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, new project, ya'ni bizda halicha proyekt yo'q. Mana proyektni nomlang deyapti. Proyektni nomlash uchun mana xohlasangiz Python project deb qoldiring. Xohlasangiz esa siz nima qilishingiz mumkin? Python proyektga o'zingiz nom berishingiz mumkin. Mana yerdagi backslash belgilarga tegmang iltimos, chunki desa bu hozir qayerda saqlanayotganini ko'rsatadi. Mana C diskda users degan papka bor, o'shaning ichida student degan nima deydi? Papka bor, student degan papkani ichida esa PyCharm degan projects degan PyCharm projects degan papka bor va o'shaning ichida biz qanaqadir yana proyekt yaratyapmiz. Shuning uchun shu narsani siz tanlashingiz mumkin bo'ladi, backslashga teginib o'tirmang. Agar biror nimani o'zgartiraman desangiz, xohlasangiz buni bosib saqlanadigan proyektlarni boshqa joyga qilishingiz mumkin. Ya'ni men hozir mana shu narsani bosib boshqa joyga, ya'ni studentga emas, publicga yoki bo'lmasa boshqa papkaga tanlamoqchi bo'lsam, o'sha papkani tanlayman va o'zgaradi. Xo'p, mayli. Yopamiz. Biz aytamiz, xo'p, qoldirgan o'sha nima deydi? Python project bo'layotgan bo'lsa, Python project bo'lsin. Xo'p, Python project deb saqlayapmiz. Xo'p. Ana endi ko'rib turganingizdek VNV bu virtual environment haqida gapirilib ketyapti. Xo'p, shunday turaversin. Da create a main py welcome script, ya'ni shunday kirganimizda Python main py degan Python fayl yaratiladi. O'sha main py fayl yaratilsinmi debdi? Ha, yaratilsin kirgan paytimiz. Xo'p, biz create ni bosamiz, yaratishdi. Mana yaratildi proyektimiz. Mana ko'rib turganingizdek, hozir biz bitta Python proyekt yaratdik. Bizda proyekt bor. Bu yerda kirganingizdan sizga tiplar beradi, ya'ni nimalar PyCharmda qilsa bo'ladi, misol uchun altap, mana altdown nimalar qilishi haqida yozilyapti. Keyingi tip, yana keyingi tip nimalar qilsa bo'ladi, shularni har kirganingizda, har yangitdan ochgan paytingizda sizga tiplar berishadi. Xohlasangiz mana previous tip ortiga qaytib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agar kerak bo'lmasa, juda umuman kerak bo'lmasa, mana shu narsani bosib don't show tips qilasizda close qilib qo'yishingiz mumkin. Xohlasangiz bu narsani bosmang. Men hozir buni bosib close qilib qo'yaman. Xo'p, ana endi ko'rib turganingizdek kirganimizdan main py paydo bo'ldi. Chunki biz aytgandik, biz kirgan paytimiz shu welcome anaqa main py anaqa bo'lsin, yaratilsin. Xo'p, misol uchun hozir mana shu narsani run qilsam, run qilgan paytim mana bizga aytyapti, "Salom PyCharm." Mana ko'rib turganingizdek if name main print hi
Pycharm, ya'ni funksiyani chaqirib olyapmiz, Pycharmni ko'ryapmiz. Ko'rib turganingizdek, xo'p, yaxshi. Ana endi biz nimalar qilsak bo'ladi? A, bu yerga e'tibor bering. Eng yaxshi komandalardan biri, ya'ni kommentariyaga olib qo'ygan Shift 10 ni bossangiz, Shift F10 ni bossangiz, nima deydi, proyektingiz, ya'ni programmangiz ishga tushadigan. Misol uchun hozir Shift F10 ni bosib ko'rsam, menda mana yana qaytadan ishga tushdi. Ko'rib turganingizda yana e'tibor bering, mana qaytadan ishga tushyapti. Xo'p, yaxshi. Shift F10 klavishasini bosib ishga tushirishingiz mumkin yoki bo'lmasa bu orqali ishga tushirishingiz mumkin bo'lar ekan. A, bundan keyin yana aytayapti, press double shift, ya'ni ikki marta shiftni bossangiz nima chiqar ekan? Shu qanaqadir aytaylik, klasslarni topmoqchi bo'lsangiz, yo fayl nima, yo bo'lmasam to windows, yo boshqa narsani topmoqchi, settingslarni, yo nima deydi, nastroykalarni topmoqchi bo'lsangiz, sozlamalarni ikki marta shift bosasiz va mana bu yerda classes files deb tanlab olasiz va tilirasiz. Xo'p, yaxshi. Yana qanaqa feature'lari bor Pycharmni? Mana kelinglar, hozir to'liq qo'yamiz. Xo'p, feature'lardan yaxshi nima deydi? Fintlardan deylik, yaxshi fintlardan biri bu, aytaylik, misol uchun qanaqadir kod yozayapsiz, misol uchun aytaylik, if debsizda qanaqadir so'z yozib, in debsizda aytaylik a deylik. Misol uchun bu a degan o'zgaruvchimiz yo'q. Xo'p. A o'zgaruvchisini yaratib qo'yaylik. Keyin uni ichiga biror-bir so'zlarni yozib qo'yamiz. Xo'p. Ana endi keyin biz bu yerga misol uchun print deb yozib bir nimalar yozib qo'yamizda. Keyin print deb yana biror-biror nimalar yozib qo'yaylik. Misol uchun. Xo'p, ana endi qarang. Misol uchun aytaylik, mana shunaqa har xil joylari bo'lib yotibdi. Har xil joylarda misol uchun tabulyatsiyasini to'g'irlash paytiga kelgan paytimiz. Ctrl Alt L ni bossangiz, Ctrl Alt L. U sizga darrov mana shu narsani bir qatorga qilib, o'qimli qilib to'g'rilab beradi. Ya'ni o'qishingiz uchun osonroq bo'lishi uchun nima deydi? Sizga shunday darrov hamma kodingizni to'g'rilab beradi. Tasavvur qiling, sizda ming qatorlik kod bor. O'sha narsani o'z joyiga keltirish uchun siz nima deydi, mishka bilan backspace ni bosib to'g'irlab chiqmaysizda, Ctrl Alt L ni bosasiz va sizga u darrov mana shu narsani to'g'irlab beradi. Xo'p, bundan bitta mana fichasi, nima deydi, fint desa degan bo'ladi. Xo'p, ana endi misol uchun yana Python andaqasi bor. Yangi proyekt Python fayl yaratayapmiz. Mana yangi Python fayl yaratish uchun misol uchun qanaqadir aytaylik, papkani ichida yaratmoqchimizda, mana Python fayl qilamiz. Keyin qilayotgan paytimiz misol uchun aytaylik, nomi hello bo'lsin. Hello deb yaratdik. Mana hello py fayl paydo bo'ldi. Agar misol uchun siz nima deydi, Python fayl bosmasdan mana faylni bossangiz, o'sha paytda aytaylik, mana endi bu Apple bo'lsin. Apple deb yozsangiz xato bo'ladi. Siz apple.py deb nomlashingiz shart bo'ladi, chunki bizning Python fayllarimiz har doim py formatda bo'ladi. Ya'ni qanaqadir Python anaqa projektlarda ishlaysiz, nima qilayotgan bo'lsangiz, Python fayllarni har oxiridagi anaqa nima deydi, misol uchun Wordda yozsangiz doc fayl bo'ladi-ku, bu bizda py fayl bo'ladi. Xuddi shunday bunda .py qo'yib olamiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, agar fayl yaratayotgan bo'lsangiz, oxirida o'sha py so'zini unutmang. Agar shunday darrov Python fayl tanlayotgan bo'lsangiz, py yozish shart emas, ya'ni .py yozish shart emas, chunki siz o'zi Pycharmga aytayapsiz, men Python fayl yarataman deb. Xo'p, yaxshi. Ana endi bu Python faylni yaratish sababi nima edi? Agar misol uchun aytaylik, siz ikkita Python faylni ishlayapsiz, main payda ishlayapsiz va hello da ishlayapsiz, lekin sizga aytaylik, ikkinchi monitor yo'q, misol uchun aytaylik, va siz o'sha narsani bir vaqtda ishlamoqchisiz, o'sha paytda split write qilishimiz mumkin. Split write qilgan paytimiz ikkita, ko'rib turganingizdek, ikkita Python faylda ishlashimiz mumkin. Ya'ni bu yerdagi Python faylimiz ishlab, bu yerdagi Python faylimizda ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi. Xohlasangiz split down qilishingiz mumkin, ya'ni pastga chiqadi. Keyin ko'rib turganingizdek, bu yerda close, ya'ni yopish, close other tabs, boshqa nimalarni, mana shu oynachalarni yopish, bo'lmasam close all tabs in group, close tabs to the left. Ko'rib turganingizdek, har xil komandalarimiz bor. Bir o'zingiz ko'rib chiqsangiz, o'rganib chiqsangiz ham bo'ladi. Xo'p, ana endi aytaylik, hozir biz osongina mainni run qildik. Lekin hello'ni qanday run qilamiz deb savol berishingiz mumkin. Xo'p, Shift F10 ni bossak nima bo'ladi? Shift F10 ni bossak ham faqatgina mainni
nima qiladi? Ishga tushiradi. Chunki desa siz faqatgina bu yerda nima tanlagansiz? Default ni refleks holatda bu faqatgina main tushiradi. Chunki bu yerda hozir miyasida faqat main turibdi. Asiz hello ni ko'rsatish uchun run ichiga kirib, mana shu alt shift on tugmachasini bosishingiz ham mumkin darrov yoki bo'lmasa mana shu narsaga kirib run ni bosib hello ni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Mana hello ni tanlab olamiz va mana ishga tushdi hello. Mana hello ishga tushdi. Hozir mana hello ni endi shift F10 qilib bemalol qo'yishingiz mumkin chunki biz tanlab oldik. Siz alt shift F10 ni bosishingiz ham mumkin ekan, ya'ni sizga darrov qaysi Python faylini tushiray, ishga tushiray deb so'raydi, siz o'sha Python o'zida shunday tanlaysiz va ishga tushadi. Yoki bo'lmasam, o'sha Python faylini tushirmoqchi bo'lsangiz, shift F10 ni bosib qo'yasiz. Xohlasangiz mana shu tugmachani bosib qo'yasiz. Xo'p, ana endi biz siz bilan yana bir pluginlarni bir ko'rib chiqaylik. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mana project, mana bu narsani yopish uchun mana bosib qo'yishingiz mumkin, mana bu yerdan bosishingiz mumkin. Bu narsani yopish uchun bu yerdagi narsani bosib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, biz men sizlarga hozir settings joyida pluginlarni o'rnatish haqida ko'rsatmoqchi edim. Misol uchun mana ko'rib turganingizdek, bu appearance, ya'ni qanday ko'rinish haqida. Hozir mana misol uchun darqoq qop-qora rangda turibdi. Xohlasangiz high contrast qilishingiz mumkin, mana shuni o'zgartirishingiz mumkin. Xohlasangiz intelligent light qilishingiz mumkin. Juda ham yorug'. Windows on light qilishingiz mumkin misol uchun. Menga esa darqoq mana normal holatda ekin size, ya'ni size degani kodingizni kattaligi qanaqa shrift kattaligida bo'ladi, razmeri, ya'ni. Xo'p, misol uchun bu yerda o'zgartirishingiz ham mumkin bo'ladi, ya'ni 22 tam yana kattaroq qilishingiz mumkin. Men 14 bosib qo'yaylik, xo'p, mayli. Ana endi mana shunaqa holatda qoladi. Tak, ana endi okay, apply bossangiz, mana hozir apply bossangiz, mana apply ni bosdim. Tak, ana endi tak, hozir sal qotib qoldi. Aha, okay. Hozir menimcha to'g'rilanadi. Xo'p, pluginlar har xil pluginlarimiz bor. Bu yerda ko'rib turganingizdek har xil pluginlar bor va bularni pastida nima deydi? Opisaniyasi bor. Nima qilish haqida? Misol uchun aytaylik, bizda hozir aytaylik Tab9 degan anaqamiz bor. Pluginimiz bor. Uni u pluginimiz nima qiladi degan savol tug'ilishi mumkin. Hozir men sizlarga ko'rsataman Tab9 ni. Mana ko'rib turganingizdek Tab9imiz AI code, ya'ni bu Tab9imiz nima qiladi? Siz yozayotgan paytingiz sizga mana shuni ko'rsatib turadi. Nima qilish kerakligini. Sizda aytaylik, siz keyingi kodingiz nima bo'lishini aytib turadi. Ya'ni misol uchun siz if bir nima deb yozayotgan bo'lsangiz, sizga shunday ko'rsatadi. Mana shu narsani yozmoqchimisan deydi. Mana shu narsani shunday qilib ko'rsatib qo'yadi. Misol uchun shunaqa Tab9 kod anaqalarimiz bor, pluginlarimiz bor. Misol uchun mana ko'rib turganingizdek, xo'p, mana yerda misollar keltirilgan. Qanaqa aytaylik, mana kodni yozayapti va sizga ko'rsatib turadi. Xohlasangiz shu Tab9 ni o'rnatib olishingiz mumkin. Undan tashqari bizda har xil aytaylik Tab9larimiz bor. O'shalarni ko'rib chiqib, ya'ni pluginlarimiz bor. Misol uchun Kite. Kite nima qiladi? Kite da autocomplete malikiya. Bunda eng yoqqan tarafi, misol uchun qarang. Tak, hozir men sizlarga kattartirib ko'rsataman. Mana ko'rib turganingizdek, sizga mana ne to'liq misol uchun sizga podskazka qilib turadi. Misol uchun qanaqadir bibliotekani ko'rsatsangiz, sizga o'sha narsaning dokumentatsiyasini ham ko'rsatib turadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu narsani yozmoqchisiz va sizga shun darrovgina podskazka beradi. Nafaqat bu yerda hozir podskazka, balkim ko'rsat ustiga misol uchun matbuotlikni ustiga misol uchun mana shunaqa biblioteka bor. O'shani ustiga bossangiz, sizga dokumentatsiya chiqarib ko'rsatadi. Ya'ni siz darrov qaysidir anaqa saytga borib, nima deydi, dokumentatsiya o'qimasdan, sразу Kite'dan foydalanib, aytaylik, dokumentatsiyasini o'qishingiz mumkin bo'ladi. Va bu yerda har xil aytaylik, mana Dart bor, yana boshqa pluginlarni o'rnatib, sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana shunaqa. Okay. Tak, ko'rib turganingizdek, PyCharm'imiz juda ham katta qulayliklarga ega. Xohlasangiz debugging qilishingiz mumkin va boshqa o'zining qulayliklari bor. Agar siz boshqa detektorlarni yaxshi ko'rsangiz, aytaylik, Atom yoki Anaconda yoki bo'lmasa VS Code bo'ladimi, Visual Studio Code bo'ladimi, ularni ishlatib ko'rishingiz ham mumkin. Menga eng
Play bajarim, JetBrains mahsulotlari, shuning uchun men har doim JetBrains mahsulotlarini ishlataman. Agar sizda bu produkt bajarim qotayotgan bo'lsa, hech afsus nima deydi? O'ylamangki, shu sizda ko'tarmayapti, boshqa narsalarni sinab ko'rsangiz bo'ladi, boshqa ideyalarni, chunki bajarim operativka operativni pamyatni, operativ xotirani juda ham ko'p talab qiladi desak ham bo'ladi. Ya'ni kamida 4 GB bo'lishi kerak. Yaxshi ishlash uchun shuning uchun siz boshqa ideyalarda ham sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Xudo xohlasa, bundan ham yaxshiroq video kursida yozib olishga harakat qilaman.